Sizga gapiryapman. Bir soatdan beri orqangizga yugurib kelaman. Gapirdim, to'xtang dedim, baqirdim. Inson degan eshitib to'xtaydi odamda. Men sizdaqa chiroyli qiz umuman ko'rmaganman. Endi chiroyim bor ekan deb ketavermaydi eshitmasdan. Agar siz menga mana bu tegsangiz, sizni dunyodagi eng baxtli inson qilaman. Eshityapsizmi mani? Nimaga jimsiz? Yo qo'rqib ketdingizmi? Gapirasizmi? Balkim haqiqatdan gapira olmasdirsiz. Yozib beraymi nimadir? Gapira olmayman. Mayli. Balki taqdirimdir. Tanishamiz siz bilan. Ketdik. Ismim Dilim.